Akhbarotimiz davom etadi. Joriy yilda viloyatimiz dehqonlari paxtadan yuqori xirmon ko'tarishni maqsad qilishgan. Bugungi kunda asosiy e'tibor g'o'zalarni parvarish qilish, hosilga hosil qo'shishga qaratilmoqda. Ana shu maqsadda viloyatimizda g'o'za parvarishida zarbdor 30 kunlik e'lon qilingan. G'o'za parvarishida e'lon qilingan zarbdor 30 kunlik doirasida Qarshi tumanida ham aniq maqsadga yo'naltirilgan ishlar olib borilyapti. Tumandagi tajribali dehqonlar, mutaxassislar, fermerlar, suvchilar, mexanizatorlar, agronomlar, qishloq xo'jaligiga aloqador bo'lgan korxona va tashkilotlarning mas'ullari zarbdor 40 kunlikda amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlar yuzasidan ish olib borishyapti. Maqsad g'o'za parvarishini shu kun talablari asosida tashkil etib, tumanda 15 ming gektar maydonda parvarishlanayotgan g'o'zalarda hosilga hosil qo'shishdan hamda 50 ming tonnalik paxta xirmoni yaratishga qaratilgan. Buning uchun tumandagi 678 ta paxtachilik fermer xo'jaliklarida g'o'zalar agrotexnika qoidalari asosida parvarishlanmoqda. Asosan g'o'za parvarishida 30 kunlik zarbdor kunlik e'lon qilindi. Biz hozir paxtani sharbat bilan sug'orishlarni amalga oshiramiz. Kultivatsiyani yopiq kultivatsiya ishlarini amalga oshiramiz. Chikanganni qayta ikkinchi marotaba chikan kesishlar yon shoxlarini olishga asos e'tiborni qaratyapmiz. Keyin zarar kurandalarga qarshi kurash ham ishlov berilyapti. Tumanimizda paxta maydonlari har bir klass hudud bo'yicha klasterlarimiz va shartnoma tuzilgan. Klasterlarimiz g'o'zani yaxshi rivojlantirish uchun 500 kiladan mineral o'g'itlar bilan ta'minlanmoqda. G'o'zani agrotexnikasida hozir 6-7 marta kultivatsiya ishlari amalga oshirildi. Ikkinchi sug'orish ishlari davom etyapti dalamizda. Asosiy maqsadimiz zarbdor 30 kunlikda hosilga hosil qo'shish, mo'l hosil yetishtirish. Tumanda ishlab chiqilgan chora-tadbirlarga asosan hosilga hosil qo'shish maqsadida har bir hududga qishloq xo'jaligida tajriba orttirgan mutaxassislar mas'ul qilib berkitilgan. G'o'zalarni sharbat usulida sug'orishga alohida e'tibor qaratilmoqda. G'o'zalarning yon shoxlari chekanka qilinyapti. Kultivator traktorlari bilan g'o'zalarning yon shoxlariga hamda hosil elementlariga zarar yetkazmaslik maqsadida yopiq usulda ishlov berilmoqda. Amalga oshirilayotgan bu kabi tadbirlar g'o'zalarning serhosil bo'lib o'sishlarida muhim ahamiyat kasb etadi.